Bilasizmi, baxtsiz odam ko'p uxlaydi. Endi ba'zi bir haqiqatlar bor, biz e'tibor bermaydigan, oxirgacha eshitib ko'ring, balki kimnidir tanib qolarsiz. O'zini ich-ichidan yolg'iz his qiladigan odamlar ko'p kuladi. Hatto yemagan hazillarga ham. Boshqalarga yordamga tez chopadigan odamlar o'zlari yordamga muhtojligini tasavvur ham qila olmasa kerak. Ular shunchaki dardini aytmaydi xolos. O'ziga, kuchiga ishonmaydigan odamlar ko'p yolg'on gapiradi. Boshqalardan ajralib turishni istaydiganlar ko'pincha yoshligida e'tibor olmagan odamlar bo'lib chiqqan. Agressiv odamlar bo'ladi-ku, ularning ichida dardi bor, og'rig'i bor. Shuni yopishga harakat qiladi, hatto o'sha jahl bilan bo'lsa ham. Eng kuchli odamlar katta kichik davralarda deyarli gapirmaydigan odamlar bo'ladi. Chunki ular hamma kerakli narsani eshitadi, xulosani oladi va har bitta so'zini qadriga yetadi.